Bilmadim. Ey, kimsan, tur ey. Tur dedim senga. Nima qilib yotibsan? Yo'qol bu yoqdan. Ozgina dam olsam maylimi? Boshqa joyda dam ol, sur bu yerdan. Hozir o'lib qolsang, o'liging ham muammo bo'ladi. Uzr. Odam sifatida so'radim xolos. Ey, sen odammassan, sur. Алкаш. Xo'p. Hozir. Aka, shoshmang, shoshmang. Nima? Bir narsa so'rasam maylimi? Bilaman nima so'rashingni. Ma. Olginda sur bu yoqdan. Pulingiz kerak emas. Ha, nima kerak senga? Ikki dona savol bermoqchi edim. Maylimi? Ha, xo'p, ber savolingni. Hozir turib olay, yordam beraverasizmi? E, ol qo'lingni. Oh, mayli hozir. Ah, ah. Siz boysiz, a? Boyman. Havas qildim. Bu uy sizniki, a? Maniki. Oh. Mashina ham sizniki. Mashina ham. Ha. Bu boyliklarni sizga kim bergan? Alloh bergan. Alloh meni ham sizga o'xshab boy qilib qo'ya olaydimi? Xohlasa qiladi, Allohga oson. Allohga oson. Yaxshi. Allohga oson. Judayam oson. E, to'xta. Ikkinchi savolingni bermading-ku. Ha, ikkinchi savolmi? Alloh sizni ham xuddi menga o'xshab xor qilib qo'yishga qodirmi demoqchi edim. Javob yo'q. Biz kelib ketuvchi to'garak jahon, na boshi ma'lumu, na so'nggi ayon. Hech kimsa rostini aytib berolmas. Qaydan keldik-u, keturmiz qayon. Men bor uzr. Ey darvish. Ha? Bu yoqqa. Ha, ha, san. Tanidingmi? Siz boysiz, a? Boyman. Havas qildim. Ha! Boy aka. Xuddi o'zi. Assalomu Va alaykum alaykum. assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. O'zing yaxshimisan? Nechuk yo'qlabsiz? Sanga rahmat demoqchiman. A? O'tgan safar ko'zimni ochding. Ya, ya, ya. Biz ko'zni ochmaymiz. U ochadi. Biz shunchaki sababchisimiz xolos. Nima bo'lganda-ham seni xursand qilmoqchiman. Ha, menimi? Ha, nima xohlaysan? Ayt xohlaganingni. Xohlaganimni bajarasizmi? Xohlaganingni. Hozir. Men abadiy yashashni xohlayman. Bajara olasizmi? Esing joyidami? Bu mani qo'limdan kelmaydi. Hop, unda mana shu dunyodagi jamiki odam zoti g'iybat qilmasin. Odamni go'shini odam yemasin. Faqat yaxshilar ko'paysin. Bajara olasizmi? Ey darvesh, bu ishlar mani qo'limdan kelmaydi. San mandan pul so'ra, uy so'ra, ish so'ra, man bajaraman. Bu dunyo matohlari menga kerak emas. O'zim yurib, titib, amallab topib olaman. Unutmang, insonni istagini inson bajarmaydi. Meni esa ehtiyojim yo'q. Bu dunyo uyqudir. O'lim bilan uyg'onadi inson. Sen esa shoshil, odamzod. O'lmasdan oldin uyg'on. Rumiy. Ha, odamzod, odamzod. Pulim bor, boyman, hammani istagini bajara olaman deb o'ylar ekan. U shuning uchun ham odamzodda. Unutmang, biz kelib ketuvchi to'garak jahon, na boshi ma'lumu, na so'nggi ayon. Hech kimsa rostini aytib bera olmas. Biz qaydan keldik-u, keturmiz qayon. E, to'xta, Visola. To'xtamayman. Hozir hammasi o'sha. Haliyam o'shani yaxshi ko'rarkansiz-da, ya? Nimaga menga uylandingiz bo'lmasam? E, o'tmishda qolib ketdi u ishlar, bo'ldi. Yo'q, ajrashaman. Voy, shuni deb ajrashmoqchi. Ha, shunga ajrashmoqchiman. Ey! E, bor, bilganingni qil. Birodar, bir daqiqa, pulingiz kerak emas, bir daqiqa. Ha, nima? Chekishdan topiladimi? Yo'q, chekmayman. Ha, hayotda shuncha aziyat chekkanim yetadi demoqchisiz-da. Ey, bor ey. Uydagilar majburlab uylantirishganmi? Yo, har kuni urush janjal. Ko'rganim uchun so'radim. Shunaqa. To'g'risini aytsam, uydagilar majburlab uylantirgan. Ayolimda ko'nglim yo'q. Ana, Jonimga tegib ketdi. To'ydan keyin yaxshi bo'lib ketadi deyishdi, lekin foydasi yo'q ekan. Foydasi yo'q, foydasi yo'q. Ha, birodar. Menga qarangchi. Uni hozir nechta farzandi bor? Ikkita. Yana bir savol. Yoningdagi qadrlimi yo ko'nglingdagimi? Ko'nglingdagi har doim qadrli bo'lar ekan. Ha, shunga aytishadi-da. Yoningdagi ko'nglingga kirolmas ekan, baribir ko'nglingdagi qadrli bo'lib qoladi. Shunaqa ekan. Mayli. Ha, odamlar, odamlar. Muhabbat og'riqli bo'ladi. Agar sen haliyam og'riqni sezmagan bo'lsang, unda sen muhabbat neligini his qilmabsan. Rumiy. Iye, darvesh bu. Tilamchilar ham ko'payib ketgan. Hozir haydab yuboraman. To'xta, oddiy tilamchi emas bu. Bunga tishim o'tmaydi. Xo'jayin, xos haydaveraman. Xos ko'rasiz. Turay. Bu xususiy hudud. Ha, men ketadigan joyda emas, o'zim uyimda o'tiribman, ko'chada. Sandakalarni juda ko'pini ko'rganman. Tur. Men ham sizga o'xshaganlarni ko'pini ko'rganman. Siz faqat buyruq olasiz, lekin o'zingizni shaxsiy fikringizga ega emassiz. Menga qara. Nima deyapsan? Tan oling. Odamlarni haydaysiz, lekin o'zligingizdan qochasiz. To'g'ri, sen hozir meni haydamoqchisan. Lekin o'zing qayerga ketayotganingni bilasanmi? Yo, uni ham xo'jayining hal qiladimi? Bilasanmi? Men har doim yolg'iz yuraman. Chunki odamlar ko'p, lekin ishonch yo'q. Ko'zlar bor, ko'rmoq yo'q. Quloqlar bor, lekin eshitadigan odam yo'q. Og'ayni, agar iloji bo'lsa, jasadimni ham o'zim ko'mgan bo'lardim. Chunki janozamga kelgan odamlar men haqimda emas, oyoq kiyimi haqida qayg'uradi. Oyog'im loy bo'lib qolmadimikin deb qayg'uradi. Go'yo ular hayot mobaynida toza yo'ldan yurgandek. Ha, darvish. E, boy aka. Yaxshimisan? Yaxshimisiz? Ha, bu ishchi sizni xodimingizmi? Ha, man senga nima degandim? Ha, ha, Bor, hujjatlarni mashinaga olib bor. Gaplarimdan xafa bo'lish yo'q. A? Uzr. Mayli, mayli. Menga ruxsat endi. To'xta, A, labay. to'g'risini ayt. Nechta diploming bor? Buncha ko'p narsani qayerdan bilasan? Yaqinroq keling. Ha? Boy aka, meni bitta diplomim bor. Uyam bo'lsa xatolar degan diplom. Men ko'p xato qilganman. Biz kelib ketuvchi to'garak jahon na boshi ma'lumu, na so'nggi ayon. Hech kimsa rostini aytib berolmas. Biz qaydan keldik-u, keturmiz qayon. Ha, odamzod, odamzod.